alaykum. Aziz hamyurtlar, birodarlar, do'stlar. Mana men bugun Andijon shahridagi Tilma ko'chasida joylashgan asalari zahri bilan davolash klinikasidan 3-kursini nihoyasiga yetkazib qaytyapman. Bu guruhni 1 yil kuzatdim. 1 yil kuzatib va nihoyat kelib davolandim. Inshaalloh shifo Allohdan eng avvalo. Keyin o'zimizdan. Biz fikrlarimizni, dunyoqarashimizni o'zgartirsak, hayotimizga hamma yaxshi narsalar, shu jumladan sog'lik ham kirib keladi. Men nihoyatda ixlos qildim. Chin dildan ixlos qildim. Endi kasalliklarni sanab o'tmayman. Bir so'zda aytganda buket desa bo'ladi. Shu tirnog'imning uchidan boshimgacha muammolar bor edi. Alhamdulillah, bu ham Allohning mehribonchiligi bizga. Lekin Allohga shukr, mana shu yerga kelib juda yaxshi shifo topdim. Alhamdulillah. Mana shu yerga rizqimni qo'shib, menga shuni sabab qilib qo'ygan Allohga shukr. Mana 3 kurs davomida juda chiroyli, eng avvalo sharoitlari yaxshi, shirin so'z, o'z ishini ustasi bo'ladi. Boshda men ham ikkilanganman, to'g'risi. Shuning uchun o'zim haqimda qilgim keldi. Men Namangandanman. Kelib mana shu yerda chiroyli shifo topdim, alhamdulillah. Sharoitlari ham juda yaxshi. Oshpazlari juda ham qo'li shirin qizlar. Bu yerda xizmat qilayotgan qizlar e'tiborli, nihoyatda insonga e'tiborli. Bir ortiqcha sizni qiynaydigan muammolar yo'q bu tomonda. Lekin eng avvalo asalari Allohning bergan ne'mat ekan. Men oldin bilgan ma'lumotlarimdan ham ko'proq ma'lumotga ega bo'ldim. Biz o'zimiz ham ari boqqanmiz. Arini yaxshiliklarini bilar edim. Mo'jizaligini bilardim. Lekin bilmaganlarim ham bor ekan shu yoshga to'g'ri. Uni ham eshitdim. Haqiqatan Alloh bizga mehribon. Ne'matlarni sochib qo'ygan ekan. Tabiatga, nabotot sifatida, jonzotlar sabab chiqarib sochib qo'ygan ekan. Allohga shukr, mana bugun Xudo xolisa 3-kursni tugatdim. Men tanaysa qandaydir muammolar bo'lsa, ixlos bilan bir kelib uchrashingizni, ma'qul kelsangiz mana shu yerda davolanishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Chunki kim tabib boshidan o'tgan tabib dedi-yu. Masalan, men hech qachon meditsinani inkor qilmayman. Kerak, albatta ular ham kerak, lekin tabiiy narsalar ko'proq kerak ekan bizga. Masalan, men shu hozirgi holatimda yuragimga alohida, qonimning kamligiga, saqrimga, davleniyamga boshqa davolanishim kerak edi. Qani endi har meditsina ham rivojlanib ketar, o'sha bitta bilimli, malakali vrach, hakim hamma narsani bu yurakka qilayotgani jigarga qanday ta'sir qiladi o'ylab, buni ham programmalarni ishlab chiqsa, lekin ungadir mana shu aqlli jonzot Allohning mo'jizasi asalari o'zi bilib tanangizdagi muammolarga o'zi bilib shifo bo'ladi. Allohga shukr, hammalaringni duodaman. Bu kolektivga, bu jamoaga chuqur minnatdorchiligimni bildiraman. Alloh rozi bo'lsin mehnatlaridan. Mana shu yerga umid bilan ixlos qilib kelgan har bir bemorga eng avvalo Allohning shifoyi komil bersin. Qolaversa shu qizlarni, mana shu mo'jiza asalarni sabab chiqib qo'yish Allohga oson. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana bitta gapni aytmoqchi edim, men o'zim ham qo'rqqanman. Chidaymanmi, arini chaqishga chidayman deb savollar yozganman. Chidasa bo'ladi. Albatta chidasa bo'lar ekan. Chunki uzog'i bilan 10 minutga bormay to'xtaydi. Og'riqlar, hamma narsa to'xtaydi. Joningiz kirib qoladi, lekin tanangizni o'zingiz his qilasiz. Yengillaganingizni, ortiqcha zararlardan xalos bo'layotganingizni sezib turasiz. Men sizlarga qanday tushuntirsam, haligi issiq ukol degan narsa bor. Xuddi ana shunga o'xshab aragandan keyin tanamga borayotgan issiqlikni, energiyani his qilib turdim. Ikki-ikkitaga to'g'ri tushuntirganim o'zim rosa ikkilanganman. Shuning uchun vaqtlaringni oldim, uzr. Lekin juda ham yaxshi mo'jiza. Faqat ixlos qilish kerak. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga shifo komil Alloh o'zi bersin.